Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan O'zplay kanali. Bugungi o'ynaydigan o'yinimiz Selendra Asylum. Asylum. Biz bugungi videoda mazza qilib dam olishga harakat qilamiz. Barcha muammo va problemalarni esdan chiqargan holda videoni tomosha qilib dam olamiz. Qani boshladik. Har doimgidek, to'g'risi bola charchadim SC variantidan. Kelinglar bola bitta medium o'rtachasida ham o'ynab ko'raylikchi. Bu ikkinchi marta o'ynashim bu o'yinda. Voy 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 voy. Ha bolalar, bu yerda biz nima qilamiz? Avvalda aytib ketadigan bo'lsam, biz bu yerdan analar topishimiz kerak. Varaqa. 8 ta varaqa topish kerak. Selendra bo'ladi. Ochasizlar, bunda varaqa chiqsa, varaqalar olishimiz kerak, короче. Nima biz chap qo'l tarafdan boshladik? Selendra yo'qmi? Daryo toshqin, mana jon bo'ladi. Mana bunaqa varaqalar topishimiz kerak. Bitta skrinshot qo'yaylik shu yerda. Bo'ldi, mana varaqalar topasiz. Keyin mana jonni unutmaslik kerak. Jon har doim kerak bo'lgan narsa, bu jon bu bizga. Silindr oldimizdan chiqib qolaveradi. Marazligi tutib. Ha bolalar, o'zlaringdan so'rasak nimalar bo'lyapti, nimalar qo'yyapti kommentariyaga o'zlaring haqida yozib ketdinglar. Ha bizdan so'rasang yurib biz yoqqa tashlab, baqa tashlab mayli. Ha bolalar, sizlardan bir narsani qattiq iltimos qilaman, juda qattiq iltimos qilaman bolalar. Video chiqyapti, video ko'rish vashi kam, ko'rish ham hamma ish qulf nimaga uncha? Videoga like ham kam, komment vashi aytmasa ham bo'ladi, vashi kam komment. Bolalar iltimos videoga like bosib ketinglar. Ikkinchisi, bu qatorda ikkita jon bor. Keyin o'rtaga o'tamiz. Bu kalit. Kalit olamiz, kalit, обязательно kerak narsa. Bu yerda nima bor? Bu ochamiz, bunda hech nima yo'q. Bu yerdachi? Bu yerdachi? Bu yer ham bomba o'xshayapti, bomba. Mana bu yoq bo'sh ekan bu yoq ham. Cho'ta silindra ko'rinmayapti. Ha, bitta kalit ketdi. Бля! Basharangga seni hozir eslab turuvdim, ha, silindra seni. Silindrani eslasang quloq ko'rinadi. Bu yerda qog'oz yo'qmi? Qog'oz, qog'oz, paperchalar. Ha, akacha, silindra, silindra. Uff, silindra o'z ishini boshladi halidan, qo'rqityapti, to'g'ri, yomon qo'rqityapti bolalar. Mana kalit, kalit olamiz. Keyin Granny xola ham bor bu yerda. Xola ham ora turadi, I see you deb ko'rinib qo'yadi. No, I see you demaydi, uni ko'rinadi-da. Ana birinchi kalit, ana yoqda kalit bor ekan, bu yerda jon bor. Buni olamiz, jonni urib olamizmi? Jonni urib olamiz, bu yoqdan kalit olamiz. Shu kalit olganimizdan keyin bir narsa aytaymi? Orqamizda ana turibdi hozir, javob beraman, nima edi? Silindr turibdi. Yo, adashibmiz, uzr. 3ta yana nechta qoldi? 8 ta bo'lish uchun hisoblab qo'yinglar. Ha, o'rtaga ham bir o'tishimiz kerak. Oh, bu xonani uzunligini. Bu aytgancha bu bolalar bu kasalxona bir. Silindraning kasalxonasi. Va to'rtinchisi. Biz hozir kasalxonada yuribmiz. Aytgancha bola biz ana u medium variantida o'ynayapmiz. O'rtacha. Qiyindan nari beri. Direkt qo'yib basharangga seni. Qo'ng'iroqlar. Silindrada o'yinlarni o'ynay borib qo'rqmaydigan ham bo'lib ketibmiz silindradan o'zimiz. Ikkita kalit. Kalit juda, juda kerak narsa bu kalit bo'ladi bu yerda. Hech nima yo'q. Endi bola o'rtaga o'tamiz. O'rtani ko'rish kerak. Bitta kalit ketdi. Bu yerdachi, bu yerda nimadir bormi? Yo'q ekan, bu yerda hech nima. Cho'ta xolamni endi eslayman deb turuvdim. Ha, turqingiz qolsin sizda. Turqingizga qo'ng'iroq sizda. To'g'risi endi xolam ko'rinmayapti deb turdim borku. Endi esladim xolamni. Sekin biz baq buyog'i sekin shpion bo'lib ketamiz. Xolajonim, mehribonim, barlig'imsiz xolam meni. Menimcha xolam bizni yo'qotib qo'ydi, yo'qotib qo'ydi, yo'qotib qo'ydi. Aha, bu nima bu? Ochamiz. Voy, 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 nima bu? Aha, orqasini ko'raylik. Mana shu orqasiga ham yopishtirgan bo'ladi-da. Hech nima yo'q, bom-bom. Ey! Ko'rmay qoldi. Ko'rdilaringmi? Xolam ko'rmay qoldi. Eshik sekin yoptiraylik endi. Xola, nariroq ketsangiz, xola. Men chiqib ketardim, shu yerdan ketsangiz men chiqib ketardim, xola. Xolam ko'rmadi degan umidda mana. Yaxshi, xola ko'rmay qolibdi. Bu yerda nima bor? Bu yerda ham hech nima yo'qmi? Yana 4 ta qoldi, nima edi? Qog'oz qoldi. Agar 4 ta qog'oz topsak. Nima bu bolalar? Chaq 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 chaqa chaqaloqmi? Silindrani chaqalog'imi mana bu? Yig'layapti bolalar mana bu, ey. Stil. Nima bu xola bilan silindra? Chaqaloq yig'layapti bolalar, chaqaloq yig'layapti. Birinchi marta silindrani chaqalog'ini ko'ryapman bu. Menimcha bu silindraning bolasi bo'lsa kerak bolalar. Adashmasam. Bo'ldi, bu yerda ko'p aylanmashi kerak. Endi silindrani qilib turishiga seni yo'qolay. Ha, basharang qurg'ur silindra. Mana kalit, kalit olamiz. Silindra endi bizni quvadi, normalniy quvadi. Da, dedim-ku, men nima deyapman? Yo'qol, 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 silindra, yo'qol, yo'qol. Qarama, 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 iltimos, qarama, qarama. Jon topish kerak, bolalar, jon topish kerak. Jon topmasak bo'lmaydi, bolalar. Aptechka topish kerak. Aptechka topish kerak, bolalar, aptechka. Aptechka topmasak bo'lmaydi, bolalar, aptechka qidiringlar. Aptechka beringlar, bolalar. U yoq bu yoqda aptechka yo'qmi? Bittagina aptechka kerak, bolalar, bittagina aptechka. Jonim xifti bo'lib qolgan. Uf, silindra, jonim xifti bo'lib qolgan borku, bolalar. Hozir puf desam o'ladigan darajada turibman borku. Aptechka yo'qmi, bolalar, qayerda? Aptechka, aptechka. Oh, oltinchisi. Tezlash kerak, bolalar, tezlash, tezlash kerak. Jonim xuf, bilan jonga qaranglar, bolalar, nima qanday, nima bo'lyapti, ey joney. Ko'rinmay tursin silindra, iltimos, ko'rinmay tur ko'zimga. Bekor silindrani chaqalog'ini oldiga chiqdik borka. 7-chi, yana bitta ko'rinadi silindra borka. Ye, xola. Xola, bu yerda sizga zambarakni o'qi bormi? To'g'risini ayting, xola. U mana topdik. Ha, bekka bitta bitta ke. Yugur, yugur, la, yugur, la, yugur, yugur. Basharing qurur. Grini xola orqangda turibdi. Yugur. Turqin qurg'ur, yugur. Nima bular, ey? Nimalar bo'lib ketyapti, ey? Bolalar, o'yin вообще udarku, ey. Meni xaltamda meni xo'rlayapti o'yin borku. Qo'rqityapti o'yin meni. Bekor kirdik, chaqaloqni oldiga, silindrani chaqaloqni oldiga bekor kirdik bolalar. Kirmash kerak. Aytdim men sizlarga, kirmaylik shaqa deb. Sizlar aytlayinda sizlardan bo'ldi hammasi. Kiraylik, hech nima qilmaydi, o'zi o'zi dedilaring. Bilasizlarmi? Yo'qoling, basharing qurur. Silindra mana shu yerda ochilmadi-da negadir. Hoppa. Bo'ldi. Xola, xola, xola. Siz meni, men sizni ko'rman. Xolajonim, mehribonim, sizlar dog'im. Ha, xolajon. Keting xola. Ha, ket, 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 keting, keting xola shaqa. Men sekin buyoqdan chiqib ketaman. Xolos, siz meni, siz men sizni ko'rmadim. Silindra men bezovta qilma. 8tasini yig'ib qo'ydik bolalar mana. Medium variantda o'ynadik bu safar. Normal medium variantda ham o'ynasa bo'lar ekan. Oldi orqaga qaramay bosish kerak. Silindra borku. Xo'rlaydi bizni ko'rib qolsa Silindra. Ana qutuldik bolalar, короче, yutdik. Senga ham Silindra, Grini xolangga ham, boshqasiga ham. Xix. O'sha. O'sha. Mana qochdik bolalar. Oh, that was careless and the baby deyapti. Endi ko'ramiz nimadir bo'ladi menimcha yana. Silindra. Tamom. Bolalar, videoni shu ko'rgan bo'lsangiz, Bolalar, videomizni mana shu yerda yakunlaymiz. Videoga like bosish va kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Sizlar bilan kanal bo'ldi. Hammaga xayr.